Aziz vatandoshlar, muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushevning Dunyo o'zbeklari teleloyihasi yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugun 15 aprel 2019 yil. Ona vatanimiz O'zbekistonda dushanba tongi otdi. Hozir Toshkent vaqti bilan ertalab soat 9 dan 35 daqiqa o'tdi. Ismat Xushev bilan yuzma-yuz yoki 20 minut nomli bugungi dasturimizda dunyo o'zbeklarining juda ko'p muxlis va muxlisalaridan kelgan bir mavzuni muhokama qilamiz. Ular O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning yaqinginada rahbarlik lavozimiga tayinlangan qiziga uning bu faoliyatiga munosabat bildirishimizni iltimos qilib bizga juda ko'plab murojaat bilan chiqishdi. Biz bugun dunyo o'zbeklarida ana shu masalada o'z fikrimizni bayon etdik va dunyo o'zbeklari nashrida Ismat Xushevning Saida Mirziyoyeva ham mulozimlik libosini kiydi nomli maqolasini e'lon qildik. Demak, ana shu maqola bilan tanishamiz. Saida Mirziyoyeva ham mulozimlik libosini kiydi. Mirziyoyev o'z farzandlarini eng og'ir va qiyin ishlarga jalb etyapti. Prezidentning har ikki qizi ham ma'naviyat sohasini tanladi. Avvalgi birinchilarning farzandlari bilan taqqoslaganda biz nimalarni ko'ramiz? Kuni kecha prezidentning qizi Saida Mirziyoyeva O'zbekistonning ijobiy imijini shakllantirishga mas'ul bo'ldi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti administratsiyasi huzuridagi axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida prezident administratsiyasi rahbari Zaynilobiddin Nizomiddinov boshchiligida kengaytirilgan hay'at yig'ilishi bo'lib o'tdi. Kengaytirilgan yig'ilishda shuningdek yig'ilish ishtirokchilariga va agentlik jamoasiga yangi rahbariyat tarkibi tanishtirildi. Agentlik direktori vazifasini bajaruvchi Komil Ismoilovich Allamjonov, direktorning birinchi o'rinbosari Avazbek Jabborqulovich Hajimetov, direktor o'rinbosarlari etib Saida Shavkatovna Mirziyoyeva hamda G'ayrat Nazarovich Bozorovlar tasdiqlandi. Eslatib o'tamiz, Komil Allamjonov rahbarlik qilayotgan bu agentlik axborot sohasidagi yagona davlat siyosatini ishlab chiquvchi va amalga oshiruvchi hamda ommaviy axborot vositalari, matbuot, noshirlik, matbaa va axborot kutubxona faoliyatini rivojlantirishni qo'llab-quvvatlash bo'yicha vakolatli organ hisoblanadi. Mazkur tayinlovning yana bir ibratli tomoni shundaki, prezidentning qizi bu vazifaga o'z vakolati bir chetda qolib, muqaddas payg'ambardan boshqa ermak topolmay, xalqimizning g'azab va nafratiga sazovor bo'lgan tasodifiy mulozim o'rniga tayinlandi. Uni jurnalistika olamida hech kim bilmasdi. U ishga kelishi bilanoq xolis xizmat qilish o'rniga ko'p xotinlik mavzusiga noo'rin aralashib, qadriyatlarimizni muhokama qilishga tushib ketdi. Rashidovning bir iborasi bor edi: odamni sinash uchun unga amal berib ko'r degan. Bu aqli kalta xonim mulozimlik sinoviga dosh berolmadi. Saida bu tamomila boshqa olam, boshqa tarbiya ko'rgan. O'zbekiston prezidentining yana bir qizi Shahnoza Mirziyoyeva Agrippina Shin rahbarlik qilayotgan maktabgacha ta'lim vazirligining maktabgacha ta'lim muassasalari faoliyatini tashkil etish boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari sifatida ishlamoqda. Bu sohada bugun juda katta ishlar qilinyapti. Ularning o'zlari yig'ilib qolgan muammolarini tekshirib, o'zlari fosh etishyapti. Masalan, Jizzaxda vazirlikning o'zi 11 milliard so'mlik o'lik jonlar borligini fosh qilib ochib tashladi. O'g'irlik hamma joyda bordir, lekin biz ularni ochishni odatda huquqni himoya qilish organlari va prokuratura amalga oshiradi deb kutib yuramiz. Jizzaxdagi jinoyatni vazirlikning o'zi ochdi. O'zbekiston axborot agentligi buni elga oshkor qildi. Bu adolatparvarlik, prezidentning qizi mehnat qilayotgan vazirlik rahbariyatida o'zini o'zi tozalay olish mexanizmi ishlayotganini
ko'rsatadi. Sir emas, o'tgan 27 yillik turg'unlik davrida aholini bog'cha bilan ta'minlash darajasi mutlaqo o'smagan. Bog'chalar oligarxlarga sotib yuborilgan. Mulozimlar bu muammoga panja orqasidan qarab kelishgan. Mirziyoyev rahbarlik qilayotgan 2 yilda bolalarimizni bog'cha bilan ta'minlash darajasi endigina 30%ga chiqdi. Bu yetarli emas albatta, lekin shu qisqa davr uchun katta ish bu. Saida Mirziyoyeva endi Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida O'zbekiston Respublikasining chet ellarda ijobiy imijini shakllantirish bilan shug'ullanadi. U markaz vazifasi ijrosi, shuningdek agentligining davlat organlari axborot xizmatlari faoliyatini muvofiqlashtirish kabi vazifalar uchun mas'ul bo'ladi. Bir so'z bilan aytganda, prezidentning qizlari O'zbekistonning eng og'ir va qiyin sohalarida ish boshladilar. Bundan oldin ham O'zbekistonda birinchi rahbarlar bo'lgan. Ularning farzandlari aksar hollarda o'z otalari vakolatidan foydalanib, O'zbekistonda istagan ishlarini qilishgan. Ular orasida Usmon Yusupov va Sharof Rashidovlargina o'z farzandlarining jamiyat ijtimoiy siyosiy hayotidagi aralashuviga hamisha katta mas'uliyat va talabchanlik bilan qarab kelishgan. Bu ikki rahbar farzandlari mamlakatda istagan ishini qilib, xususan kommersiya bilan shug'ullanganini birov eslolmaydi. Bu endi sovet davri edi. Moskvadan, Kreml saroyidan respublika rahbarlari va ularning erka farzandlari xatti-harakatiga sinchkov nigoh bilan qarab turilgan. Lekin oradan 30 yil o'tib, O'zbekiston mustaqil bo'lganidan keyin Kremlning sinchkov nigohi va boshqaruv jilovi Toshkentdagi Oqsaroy deb nomlangan saltanatga o'tganidan keyin birinchi rahbarga xudo berdi. O'zi xon ko'lankasi maydon bo'lib qolgan janob Karimovning qizlari birdaniga kommersiyaga aralashib, o'z oilaviy boyligi bilan davlat xazinasini tamomila almashtirib yuborishdi. Gulnoraning o'g'irliklari butun dunyoga katta shovshuv bo'lib, uning o'zi to hanuz hibsxonada qolarkan, lola to'plagan boyliklar va Abu Saxiy savdo bozori davlatga to'lamagan boj miqdori million-million o'zbek xalqi pulini tashkil qilishi haqidagi turli taxminlar o'rtaga chiqmoqda. Lekin davru davron va toju taxt kelganda o'zini aqlli va zukko, dono va yagona deb bilgan rahbar ham xato qilishi mumkin ekan. Ular xalq hech nimani bilmaydi deb o'ylashgan va oila a'zolari bilan kommersiya botqog'iga tamomila shung'ib ketishgan. Sobiq davlat rahbarining umr bo'yi misqollab yiqqan obro' e'tiborini ana shu ochko'zlik va kommersiya tamomila yo'qqa chiqardi. Mana endi yangilangan O'zbekistonda davlat rahbarining boylik to'plash va kommersiyadan yiroq bo'lgan farzandlarini ko'ryapmiz. Bundan oldingi qizimiz yuqorida aytganimizdek, mamlakatning bugungi eng og'ir uchastkasi bolalar bog'chasi muammosi bilan shug'ullanyapti. O'zini teleekranlardan xuddi Gulnora kabi bot-bot ko'rmasak-da, lekin ishini eshitib bilib turibmiz. Shahnoza O'zbekistonning hamma qatori oddiy bir fuqarosi sifatida o'z o'rnida turibdi. Ikkinchi qizimiz Saida ham mana endi jamiyatning eng muborak sohasi, matbuot, axborot va kitob olamidagi muammolarni bartaraf etishdik sharafli, lekin o'ta og'ir va mas'uliyatli ishga bel bog'ladi. Bu ikki oila va mehnatkash qizlarning yo'li oydin va nurafshon bo'lsin. Shavkat Mirziyoyev haqida o'ylaganda, xalq orasida uning Usmon Yusupov va Sharof Rashidov izidan borayotgani haqidagi gap-so'zlar quloqqa chalinadi. Uning kamtar farzandlari ham hayotga oddiy va mehnatkash vatandosh timsolida kirib kelayotgani bu nafaqat xalqimizning, balki jamiyatning ham baxti. O'ylaymizki, ularning bu qadami ham otasinikiga o'xshash qutlug' keladi. Har bir oilaning yutuq va quvonchi ko'proq otaga bog'liq bo'lsa, farzandlar kamoli va istiqboli asosan onaga
bog'liq bo'ladi. Men O'zbekistonning birinchi xonimi Ziroatxon Hoshimova tug'ilib o'sgan va kamol topgan xonadonda bir necha marotaba mehmon bo'lish baxtiga muyassar bo'lganman. U kishi voyaga yetgan va kamol topgan xonadon nafaqat Qo'qonda, balki butun Farg'ona vodiysida eng nufuzli va e'tiborli oila edi. U kishining otalari Mahmudjon aka Qo'qon shaharlararo savdo bazasi O'zdor restoranining eng taniqli va mashhur direktori bo'lib, u kishidan yaxshilik ko'rgan va mehr topgan kishilar vodiyda son sanoqsiz ekanini men Qo'qonga borganda o'z ko'zim bilan ko'rib guvoh bo'lgan edim. Islom aqidalari va o'zbekona axloq-odob qoidalari mustahkam shakllangan Mahmudjon aka oilasidagi ta'lim, tarbiya va hayo-ibo darajasi meni o'shandayoq o'ziga maftun etgan edi. Biz Mahmudjon aka bilan juda ko'p suhbatlashganmiz. U kishining suhbatdoshini e'tibor bilan so'zlarini bo'lmay eshita olish fazilati, fikrlash qobiliyati va keng quvvai hofizasi o'shandayoq meni ajib hayratlarga oshno etgan edi. Oradan yillar o'tdi. Men Karimov zulmi bois vatanimni tark etib, xorij yillar sari yuz tutib muhojirlikka ketishga majbur bo'ldim. Ajoyib kunlarning birida ne baxtki men Qo'qonda mehmon bo'lgan va islomiy qadriyatlar e'zozlangan o'sha muborak oilada kamol topgan Mahmudjon akaning qizlari bugun O'zbekistonning birinchi xonimiga aylandi. Tabiiyki, ularni jamiyat doim kuzatadi. Mirziyoyev farzandlari va kuyovlari haqida ham faqat yaxshi gaplar eshityapmiz. Karimovning erka va tannoz qizlaridan hafsalasi pir bo'lgan o'zbek jamiyati Mirziyoyevning kamtar va mehnatkash oqila farzandlarini yaxshi qabul qilmoqda. O'zbekiston prezidenti etib saylanganidan keyin Shavkat Mirziyoyev o'z rafiqasi bilan Xitoy Xalq Respublikasiga tashrif buyurdi. Bu Karimov davridan keyin Chin taraflarga qilingan chin ma'nodagi birinchi rasmiy davlat tashrifi edi. Bu tashrif butun dunyoda yaxshi ma'nodagi juda katta shov-shuv va shon-sharafga sabab bo'ldi. O'shanda biz Ozodlik radiosida Mirziyoyev oilasi bilan Xitoyni zabt etdi deb quvonch va hayajon bilan gapirgan edik. Chunki men mehmon bo'lgan Qo'qondagi Mahmudjon aka xonadonida kamol topgan o'sha hayoli va iboli qizginaning baxtu iqboli erta bir kun butun o'zbek xalqining ham porloq istiqbolini belgilab berishini men yaxshi bilardim. Bugun O'zbekistonda chin ma'noda hayot mamot jangi bormoqda. Yaxshilik va yomonlik, ezgulik va yovuzlik, sadoqat va xiyonat o'rtasidagi kurash avj pallaga chiqdi. Mening nazarimda O'zbekiston ana shunday mas'uliyatli o'tish davrini boshidan kechirayotganda Mirziyoyevning farzandlari bir chetda qo'l qovushtirib turishni o'zlariga ep ko'rishmagan. Mamlakat va davlat, millat va jamiyat taqdiri hal bo'layotgan ana shu muborak damlarda ular o'z mehnatlari bilan xalqimizga kamarbasta bo'lib turishni ma'qul ko'rishdi. Ular bugun boshqalarga o'rnak bo'lishsa qanday yaxshi. Biz bugun olis Kanadadan turib prezidentning oila a'zolariga, qizlari va kuyovlariga baxt, saodat va omad tilab qolsak, ne ajab. So'ng so'z o'rnida bugun Shavkat Mirziyoyev mamlakatda inqilobiy o'zgarishlarni amalga oshirib, xalqimizga tamomila yangilangan O'zbekistonni sovg'a qildi. Uning oila a'zolari va farzandlari ham ota izidan borib, o'z o'tmishdoshlarining achchiq va alamli hayotidan saboq chiqarib, xalqimiz ishonchini oqlashlariga ishongim keladi. Chunki men bu oilani yaxshi bilaman. Ismat Xushov, Dunyo O'zbeklari bosh muharriri, 14 aprel 2019 yil, Toronto shahri, Kanada. Ismat Xushov bilan Ozodlik radiosida berilgan o'sha suhbatni tinglaymiz.
Demak, biz bilan telefon aloqasida Kanadadan Dunyo o'zbeklari sayti bosh muharriri, taniqli o'zbek jurnalisti Ismat Qushov. Ismat aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ismat aka, O'zbekistonning prezidenti Shavkat Mirziyoyev Xitoyga bordi, nafaqat bordi, yonida o'zini rafiqasini, O'zbekistonning birinchi xonimini ham olib bordi. Bu haqda bir qancha maqolalar bosilgan sizni Dunyo o'zbeklari saytingizda. Mana shu Mirziyoyev o'zini rafiqasini yonida olib Xitoyga borishi nega bu qadar sizni e'tiboringizni tortdi? Ha, bu savolingizda o'rinda. Man bugun shuni aytmoqchimanki, sizni ham qalbingizda bu holatni O'zbekiston prezidentini Xitoyga tashrifini va uni yonidagi Sohib Jamol oilasini ko'rganda o'zbekman degan har bir odam u qayerda bo'lishidan qat'iy nazar, Qashqadaryoni Kitob shahridagi makrit cho'llaridami yoki Kanadani Toronto shahridami yoki Xorazmni uzoq qishlog'idami qat'iy nazar qalbida ajib bir faxr uyg'onganligini bugun hammamiz ko'rib bilib turibmiz. Shu ma'noda man sizni savollaringizni juda o'rinli deb bilaman va imkon boricha o'zimni xulosalarimni aytishga harakat qilaman. Darhaqiqat biz dunyo o'zbeklarida Shavkat Mirziyoyev endigina rahbarlikka kelib imo bo'lgan paytda, hali saylovlarda saylanmagan paytda biz uning oilasi haqida taniqli diplomat Toshpo'lat Yo'ldoshevni rus tilida birinchi rahbarning oilasi Nurxon degan bir maqola bergan, Oyxon degan maqola berganmiz. Bu kishini asli oilasini ismiga hali qaytamiz, Oyxon hozir Ziroatxon deb aytilyapti. Lekin men hozir sizga bir narsani aytmoqchimanki, O'zbekiston davlatining rahbari kuni kecha Xitoy xalqiga borib, butun dunyoda o'zining ajoyib bir mamlakat rahbari, yaxshi rahbar mamlakatda juda katta islohotlar boshlab o'zbek xalqini qalbida orzu, umid va quvonchlar uyg'otgan rahbar emas sifatida bir va juda go'zal bir rafiqasi bor, yaxshi bir havas qizi arziydigan oilaning rahbari sifatida ham xitoyliklarni asir etdi desam bugun mubolag'a bo'lmaydi. Masalan, Abdulla Oripovni bir she'ri bor: bunchalar latofat, aytgin kimda bor, kimda bor bunchalar malohat, husn hamdagi shu iqbol hamda shu buqor baxti quyog'ingga muborak bo'lsin degim keladi. Men Shavkat Mirziyoyevni bugun o'zbek xalqini qalbiga olib kirayotgan ishonchlarini uning oilasining ham hissasi. Bugun qarang, Xitoy xalqi davlatiga borganda o'zbek rahbarini oilasi bilan Xitoy rahbarini oilasi kutib oldi. Xitoy rahbarining oilasi qanchalik ko'rkam, go'zal edi shu paytgacha. Tarixda davlat rahbarlari uchrashganda Amerika prezidenti Donald Trampni oilasi, Milani xonim dunyodagi eng go'zal ayollar sirasiga edi. Lekin kuni kecha bu voqealarda juda katta inqilob ro'y berdi. Kuni kecha butun dunyo jurnalistlari endi Trampni va Xitoy xalq rahbarini oilalarini emas, o'zbek prezidentining dilbar rafiqasini go'zal prezidentlarning oilasi qatoriga qo'shsa ne ajab. Endi Ismat aka, mana O'zbekistonning hozirgi birinchi xonimi haqida siz birinchilardan bo'lib dunyo o'zbeklari saytida maqola bergansiz, lekin ko'pchilikka mana shu ayrim manbalarda Ziroatxon, ayrim boshqa manbalarda Oyxon deb aytilgan mana shu O'zbekistonning birinchi xonimi haqida ko'p ma'lumot yo'q. Nimalar ma'lum sizga mana shu O'zbekistonning birinchi xonimi Oyxon yoki Ziroatxon Mirziyoyeva haqida? Ha, endi bu bo'lsa mana bu savolga javob berganda aytishim kerak, bu kishini aslida Qo'qonda tug'ilgan kelinoyimiz. Man Qo'qonga bu kishini oilalariga borib, u kishini uylarida shaxsan mehmon bo'lganman. Buni tarixi o'sha Shavkat Mirziyoyev Mirzo Ulug'bek rayonida hokim bo'lib tayinlangandan keyin irrigatsiyadan keyin u kishi hokim bo'lib oliy sovet deputati edi, mandat komissiyasining raisi edi. Hokim bo'lganlaridan keyin bir oyda o'tib O'zbekiston prezidentining kadrlar siyosati bo'yicha davlat maslahatchisi Shavkat Mirziyoyevni mana shu lavozimga tavsiyagan Islom Karimovga aytib, yaxshi yigit deb maslahat bergan davlat maslahatchisi Mavlon aka bizni bilan biz Qo'qonga Shavkat Mirziyoyev bilan mana shu qaynotasini keyin
Qirg'izistonga borganmiz, mana shu Oyxon yangi o'g'li bo'lgan xonadonga. Men ularni uyda mehmonda bo'lganimda, bu uydagi bir odob, axloq, islom qadriyatlariga mos bo'lgan bir haqiqiy qo'qonliklarga xos o'zbek bir hurmat e'tiborini ko'rib, juda ta'sirlanganligi bo'lganman, ajablanganman va bu xonadonning boshlig'i Mahmudjon aka Qo'qonda eng obro'li odamlardan biri ekan, u kishi orti boshliq edilar, bu degani o'sha Mejray bazar, savdo bazasi, savdo sotuv bilan shug'ullanuvchi bazani muduri edilar. O'ziga juda to'q, lekin juda oriyatli va e'tiborli odam bo'lganlar Mahmudjon aka. Bu kishini oilasida biz bo'ldik va mana shunda Mavlon aka, Shavkat akalar Qo'qon rahbarlari bilan, viloyat hokimlari bilan o'zlarining rasmiy uchrashuvlarini o'tkazishga ketganda Mahmudjon aka mani olib toqqa olib chiqdilar. Dachasi bor ekan, shu yerda ikkovimiz o'tirib oilalari haqida, farzandlari haqida uzoq gaplashdik. U kishi juda bir ajoyib odam edilar. Shu ma'noda bu kishini oilasini ismi Oyxon bo'lgan yoshligida. Bu kishini butun qo'qonliklar Oyxon deb biladi. Keyin Toshkent kelganlaridan keyin o'qish jarayonida, turmushga chiqish jarayonida ismlarini Ziroatxon qilib o'zgartirganlar. Pasportlarda birinchi tug'ilganlik guvohnomasida Oyxon bo'lgan, hozir Ziroatxon. Lekin butun Qo'qon, butun bu kishini yoshligi o'tgan, maktabdagi davri o'tgan sinfdosh, kursdosh do'stlari hammasi Oyxon deb biladi. Keyin bu kishi Ziroatxonga aylandilar. Lekin bulardan qat'iy nazar qo'qonliklarga man mana shunday bir ajoyib hamma havas qilsadigan bir kennoyi bilan, yanga bilan bizni qashqadaryoga aytganda tabriklayman. Yana bir marta aytmoqchimanki, sizga haqiqiy o'z oilasi bilan faxrlanadigan Mirziyoyevni bir o'g'il, ikkita qizi bor, ikkita qizi turmushga chiqqan, kuyovlari bilan tushgan suratlarini ko'rib qanchalik quvondik, o'g'li bilan nabiralari bilan tushgan suratlarim. Lekin ming afsuski, bizni oldingi rahbarlarimiz, men yana boya aytgan narsaga qaytaman, oilaviy jihatdan suratga tushish emas edi, bu sovet davrining propagandasi edi. Xotiniyev o'zbekcha bo'lsa, siz davlatni birinchi rahbarligiga ko'tarilolmasdingiz o'sha payt sovet davrini. Haligi shu uchun man boya aytib o'tdim, Sharof Rashidovdan boshqa hamma O'zbekiston birinchi rahbarlarining oilalari o'zbek millatiga mansub bo'lmagan. Usmon Yusupov oilasi ukrainka bo'lgan. Bu yoqda mana bu Ikrom Inomjon Usmonxo'jayevni oilalarini Yenura bo'lgan, shundan o'zini olib bilavering. Boshqa Islom akani oilalari Tatyana, mana biz Islom akani oilasi masalasiga qaytdik. Shu uchun men bugun fikrlarimizni yakunlab, sizni gaplarimizni yakunlab yana bir marta aytmoqchiman. Kecha Xitoyda Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston va Xitoy xalqlarini mehru muhabbatiga faqat o'zi va mana bu qudratli delegatsiyasi O'zbekistonni yutuqlari bilan emas, balki ajoyib bir havas qilsa arziydigan oilaning boshlig'i sifatida ham hammani maftun qildi. Endi Islom Karimov ham, O'zbekistondan avvalgi prezident Islom Karimov ham Tatyana Akbarovna Karimovani yonida olib borganini eslaymiz-ku. Endi bilasizmi, bu masalaga kelsak, buni tarixi uzoq. Umuman O'zbekiston rahbarlari o'zini birinchi oilalarini 50-yinchi yillardayoq jamoatchilik oldida olib yurgan. Buni faqat dunyoda, balki O'zbekistonda bo'lgan. Buni birinchi marta o'zbek xalqiga o'z oilasini Usmon Yusupov ko'rsatgan. Lekin bir tomoni bor, Usmon Yusupovdan keyin juda ko'p rahbarlar o'tdi. Usmonxo'jayev, Sharof Rashidov, Raqib Nishonov, Islom Karimov. Lekin haqiqiy sof o'zbek ayoliga uylangan rahbarlardan faqat Sharof Rashidov. Bu tomoni ancha noqulay tomonlar bor. Masalan, Usmon Yusupov oilasi ukrainka ayol edi. U kishi O'zbekiston yengil sanoat ministri edi. Raqib Nishonovni oilalari Ra'no Nazarovna bor, lekin u kishi O'zbekiston rahbari bo'lgandan keyin o'zini oilasi bilan haligi faxrlanish darajasiga yoki faxrlanish imkoniga ega bo'lmadi. Bu noqulay tomonlari ko'p, men hozir buni aytib o'tirmoqchiman. Mayli, mayli, mayli. Tushundim. Lekin O'zbekiston Markaziy komitetida u kishini oilaviy masalalar haqida butun bir arxivda shikoyatlar mavjud, uni qo'yaveraylik. Usmonxo'jayevni ham oilalari Linura ismlari, Linura o'zbekcha emas. Shu ma'noda Islom akaga kelsak, endi sizni savolingizdan bevosita, Islom aka juda ulug' inson edi, yaxshi odam edi. Lekin Islom aka oila masalasida
bizga ulug' bir mamlakatni yo'lboshchi sifatida o'rnak bo'lolmadi. Ko'p gapirmayman, lekin o'sha Samarqanddagi u kishining qabri boshida Islom Karimovdek ulug' bir odamni bir qizlari, kuyovlari, nabiralarini astoydil ko'z yosh to'kkanini biz ko'rmadik. Shu ma'noda ortiqcha gapni gapirishdan xalqni tushunib olaveradi. Oila masalasida bu kishi faxrlanish imkoniga ega bo'lmaganini bizda keyingi 50-chi yildan keyin birinchi marotaba haqiqiy o'zbek xalqini farzandi sifatida hayoli, ibodi, ko'rkam, chiroyli va havas qilsaydigan birinchi rahbarni oilasi bu Shavkat Mirziyoyevni mana shu oilasi bugun namoyon bo'ldi xalq huzurida va butun o'zbek xalqi Shavkat akani o'zi tufayli bir qalbida iftixor bo'lsa uni oilasi tufayli yana bir marta faxr va iftixorga to'ldi. Ismat aka boshqa mavzuga o'tdi. Aziz do'stlar, demak siz Dunyo o'zbeklari bosh muharriri Ismat Xushovning Ozodlik radiosiga Shavkat Mirziyoyev oilasi bilan Xitoyga borganda bergan suhbatini tingladingiz. Bu suhbatni men o'shanda Mirziyoyev oilasi bilan Xitoyni zabt etdi deb juda ko'p ma'no beradigan sarlavha qo'yib Dunyo o'zbeklarida e'lon qilganman. Ozodlikdagi bu suhbatni biz bugun Shavkat Mirziyoyevning qizi Saida Mirziyoyeva yangi lavozimga tayinlanishi munosabati bilan e'lon qilgan bugungi maqolamizda ham ana shu ozodlikdagi suhbatni e'lon qildik. Uni bemalol saytimizga kirib o'qishingiz mumkin. Demak, aziz do'stlar, biz sizlardan kelayotgan yuzlab xatlarga javob sifatida kuni kecha Shavkat Mirziyoyevning qizi Saida Mirziyoyevaning yangi lavozimga tayinlangani haqida Ismat Xushov yozgan Saida Mirziyoyeva mulozimlik libosini kiydi nomli maqola bilan tanishdingiz. Bugungi dasturimiz mana shu yerda tugaydi, nihoyasiga yetadi. Demak, keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha siz bilan xayrlashamiz, aziz va muhtaram o'quvchilar, omon bo'ling.